Assalomu alaykum, hammaga yaxshi kayfiyat. FlyVostok aviakassasi har doimgiday скидка larni sizlarga aytib o'taman, do'stlar. Termizlik akalar, opalarimizga 20, 19, 18 aprellarga bagajlari bilan O'zbekiston havo yo'llarida 23,8 bagaji bilan 8800 rubldan aksiyalar davom etmoqda, do'stlar. Olib успеть etib qolsanglar bo'ladi. Murojaat uchun telefon nomerlari: +7 901 702 73 73, +7 991 741 73 73 nomerlarga murojaat qilib, do'stlar, aksiyadagi biletlarni olib успеть etib qolinglar. Aprel oyining oxirigacha narx navolar qimmatlaydi, do'stlar. Ketmoqchi bo'lgan akalar, opalarimiz, do'stlar, narxlar пока arzon. Samarqandga, Urganchga bagajlari bilan havo yo'llarida arzon narx navolarda chiqyapti, olib успеть etib qolinglar. Agarda ishonmasanglar, metro Salariyaga kelib, birinchi выход da chiqib, o'zingizni aviakassamizdan kelib olsanglar bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etinglar, kanalimizga a'zo bo'lmay layk bosib.